Oyi! Timur! Bu kimni bolasi? Bu mani o'g'lim, ismi Timur. Biz ajrashganmiz. U narkoman bo'lgan. 4 yildan beri Timur otasidan yashirib kelaman. Yuraklar tobora yiroqlashmoqda, yonma yon ikki dil uzoqlashmoqda. Nega buni sezmaysan, azoblar berib? Rahmat sizga. Timur anchadan beri bunaqa o'ynamagandi. Arzimaydi. Hammasi joyida. Timur menga ham yoqib qoldi. Timur qani? Azobdaman sendan qolgan dil yara, dil yara, dil yara, dil yara. Yurak bag'rim teng pora, aldana, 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 men qoldim bir telbaga. Bitta yosh bolani eplolmadingmi? Sanga nimaga pul to'ladim? Sendan qolgan dil yara, dil yara, dil yara, dil yara. Yurak bag'rim teng pora, aldana, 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 men qoldim bir telbaga. Aylana, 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 kuydim yomon, yuragim qon qolar. Tog'a, ojon qachon keladi de? Oying uzoqlarga ketdi, endi qaytib kelmaydi. Endi men bilan yashaysan. Oyimni sog'indim, oyimga boring.